Xabaringiz bor, UzAvto Motors kompaniyasi joriy yilning 1-yarim yilligida 160 ming dona, ya'ni rekord darajada avtomobil ishlab chiqargan edi. Kuni kecha avtozavod yana bir rekord natijani qayd etdi. Bu haqda navbatdagi lavhada tanishasiz. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlari orasida yirik avtomobil ishlab chiqaruvchi sanalgan UzAvto Motors kompaniyasi mintaqada liderlik statusini namoyon qildi. Gap shundaki, zavod konveyerdan 280 mingchi avtomobili chiqdi. Shunday qilib, kompaniya 2020 yildagi rekordini yangiladi. Shu munosabat bilan tashkil etilgan tadbirda korxona rahbariyati zavod xodim va ishchilarini erishilgan natija bilan samimiy tabrikladi. Qolaversa, UzAvto sanoat aksiyadorlik jamiyati rahbariyati General Motors bilan 2023 yilda avtomobil ishlab chiqarish quvvatini 500 ming donaga, uzoq muddatli istiqbolda 1 million donagacha yetkazish bo'yicha kelishuvga erishilganini ta'kidladi. Shuningdek, Chevrolet Tracker 2023 modeli ishlab chiqarilishini muvaffaqiyatli yo'lga qo'yishda barcha xodimlarning hissasi borligini, buning natijasida global inqiroz davrida rekord natijalarga erishilganini ham e'tirof etdi. Aytildiki, kompaniya o'z zavodlarida yangi General Motors Global Emerging Market platform masda avtomobillar ishlab chiqarish maqsadida 620 million dollar sarmoya kiritgan. Buning asosida 2023 yilning boshida Chevrolet Onix modeli ham ishlab chiqariladi. Qolaversa, joriy yilning 5-noyabr kuni zavod 4 millioninchi avtomobilini ishlab chiqarishga erishdi.